Borib o'zing ko'rsatishing kerakda. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu yoqqa borib mehnatingni chok qilib berishing kerak. Mana bu yerda, bolalar, sizlarga masalan hech kim bosim bermayapti, hech kim sizlarni so'kmayapti, urishmayapti. Kallani ishlatinglar. Mana bu yerda mehnat ko'paytirish kerak, o'zingdan bilib turib mehnat ko'paytirishing kerak. Tushunyapsan? Man sizlarga gapirishim shart emas. Голову включать нужно уже vaqti keldi, eshityapsan? Mana bu yerda bunday qilib turganing bilan, otang san gapirganing bilan, man gapirganim bilan hayoting o'zgarmaydi, polvon. O'zing o'zingni ustidan ishlamasang, san hech kimga kerak bo'lmaysan, tushunyapsan? Ovqat yeysanku, masalan, misol, man ovqating yesam, man to'yaman, san to'yasan? Yo'q. Xuddi shunday ovqatga o'xshagan narsa bu. O'zingning ustingdan o'zing ishlamasang agar, hech kim sanga bunday qilib og'zingga solib bermaydi, polvon. O'zi katta bo'lgansan, shunda 40ga qarab boryapti. У тебя тоже уже тактически o'ylashni o'rganing. Mana bu yoqqa схватка dan tomosha qilsa, мировой дзюдоистdan qaranglar, о, красивый бросок emas. Схватка nima uchun bu, misol, chap qo'lini ushlayapti, nima uchun bu yoqqa yuryapti, nima uchun bu tomonga yuryapti, nima uchun yiqildi, hammasi analiz qilishlari kerak, tushunyapsizlarmi? Это всех касается. Уже vaqt keldi, bo'ldi, u yoshliging o'tib ketdi. Младший gruppada yurganingda ha ha hi qilib yurasan, ular maydachilar hammasi o'ynab yuribdi, o'zlaring bilasizlar, ularga zo'r, lekin u paytlar o'tib ketdi. Hozir o'zingdan qo'lingga olmasang, o'zingni hozirdan qo'lga olmasang, лучше yig'ishtirish kerak, borib boshqa sohani ko'rish kerak. Savdoga bor, otangga yordam ber, yer chopasanmi, qo'yga qaraysanmi, shofirlik qilasanmi. Sportda kallani ishlatishni o'rganmasang agar, foydasi yo'q bu yerda, понимаешь, Islom? Уже все, уже пора. Man sani o'zi suv tepasida urushib turmayman, manga farqi yo'q. Vaqtida man o'zimni ishimni qilib bo'ldim, men sizlarni navbatlaring keldi, tushunyapsizlarmi? O'zlaringni ustlaringda ishlamasalaring, polvon, uzoqqa bormaysan. San uzoqqa borasanmi, yo'qmi, masalan, mani uncha qiziqtirmaydi, man hech narsa qilolmayman. Sanga bu narsa kerak bo'lmasa agar, man hech narsa qilolmayman. Man bu yerda sanga jigarrotani o'zini olib kelib qo'ymaymizmi? Dadang o'zlari keyin bilan kelib mana bu yoqqa chiqib turib turmaydimi? O'zingni ustingda o'zing ishlamasang, san zo'r bo'lmaysan. Это всех касается.